Assalomu alaykum, kanalim kuzatuvchilari. Bugun birinchi pishiramiz. Buning uchun 270 gram sut. Sutni solamiz. Keyin bitta tuxum. Bitta tuxum solamiz. 1 choy qoshiq shakar, yarim choy qoshiq tuz solamiz. Yaxshi aralashtiramiz. Kanalimda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying. Shunchaki ko'rib chiqib ketdim, keyingi kanallarimni sizga foydali bo'ladi deb umidvorman. Obuna bo'lishni unutmang. Like va kommentariyalar yozing. Mana aralashtirdik. Endi un, aylangan un solamiz. Kam-kamdan solamiz. Mikrofonimizni qadrlaysizlarkan unutmayman. Kommentariyalar yozinglar, like bosinglar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. 2 qoshiq qoshiq soldik. 3 qoshiq qoshiq. Kam-kamdan solib bilib olamiz. Xamirimiz juda ham quyuq bo'lib ketmasligi kerak, juda ham suyuq bo'lmasligi kerak. Yetarli. Endi pishirishni boshlaymiz. Gazimizga, gazimizni yoqib qo'yamiz. Tavamiz qizib turishi kerak. Tavamizni qizdirib oldik. Endi yoq suramiz. Yoq suramiz. Chiqarmizni pishirib olamiz. Hamma joyga yetish kerak. Tez pishadi. Sekin kapir bilan olamiz. Har bitta xamirimizni ham solishni oldin yog'lab olamiz. Birinchilarimiz yupqa bo'lib chiqadi. Orqasini qo'shishimiz mumkin. Hammasini to'g'ri qilib pishiramiz.
Birinchilarimiz tayyor bo'ldi. Endi ichini nachinkasini tanlaymiz. Buning uchun tvorog, smetana, shakar kerak bo'ladi. Kamroq yozdim. 3 osh qoshiq smetana. 3 osh qoshiq tvorog. Şeker kerak bo'ladi. 2 choy qoshiq shakar qilamiz. Endi buni aralashtiramiz. Buni xohlasangizlar birinchi kun shakar solmasdan faqat tuz solib, ichini qiymali qilsangizlar ham bo'ladi. Mana nonushtaga shirin birinchi kun uchun ichiga shakar qo'shdim. Şeker erkek günü çarlaştıramız. Bunu aralaştırıp bulduk. Yine de birinciklerimi hızlı içine nacinke uğraşı başlayalımız. Bunda 8 de birincik buldu. En küçük enası bu. Kameradan salıp uğrağılamız. Juda ham ko'p ko'rsanglar ham mediga tegib qoladi. O'shaning uchun kamroqdan solish kerak. Abone bo'lmaganlar abone bo'lib qo'yinglar. Podpiska tugmasini bosib qo'yinglar. Like va kommentariyalaringizni kutaman. Xuddi shunaqa qilib hammasini o'rab chiqamiz. Tushunmagan savollaringiz bo'lsa, tushunmagan joylariga bemalol yozishingiz mumkin. Hammasini tushuntirib o'tib ketaman. Mana birinchimiz tayyor bo'ldi. Tayyorlab qo'yishingizga maslahat beraman. Uyda tayyorlagan choqa kremimiz bilan mazza qilib yeymiz. Yoqimli ishtaha.